Ulug' Tengri taolo oti bilan hurmatli bek televizion ko'ruvchilari, assalomu alaykum. Bugun chorshanba 1400-yil, Javzo oyining 26-kuni. Bugungi yangiliklarni men Firishta Molik sizlarga taqdim etaman. Davlat quroli muxoliflari o'tgan kecha Murdiyon tumani va Shibirg'on shahridagi harbiy kuchlarga hujum qilgan. Ismini zikr etilishini istamagan amniyat manbalaridan birini Bek televizioniga aytishcha, Tolibon o'tgan kecha Shibirg'on va Sarbul umumiy qatnov yo'lida qaror topgan Mangutay mahallasi va Murdiyon ulusvoligidagi postalarga qilgan hamlalari va to'qnashuv natijasida 2 harbiy shahid bo'lib va 11 tasi ham tan jarohati ko'targan. Faryob viloyati Davlat Obod tumani harbiy kuchlar tomonidan o'rtaga tashlangan amaliyotda qaytarib olingan. Ushbu viloyat polisi so'zlovchisi Karim Yurishning xabar berishicha, harbiy kuchlar o'tgan kecha bu ulusvorlikni qo'lga kiritish uchun kurashib va toliblar barobarida rejalagan amaliyotida bugun ertalab 8 kun Tolibon tasarrufiga bo'lgan ushbu tuman harbiylar qo'lga tushgan. Qunduz viloyatining Xon Obod tumani harbiy kuchlar tomonidan qaytarib olingan. Pomir 217 qulurdisi tomonidan tarqalgan xabarnomada harbiy kuchlar ushbu viloyatdagi Xon Obod ulusvorligini o'z nazoratiga olgani va 30 tolib usyonchini o'ldirilgani va yaralangani aytilgan. Bu tuman 3 kun oldin Tolibon qo'liga o'tgan ekan. Ekinchilik va chorvadorchilik vazirligi Doykundi viloyatida 80 ta kachol omborini qurishni boshlagan. Ushbu vazirlik xabarnomasida ta'kidlashicha, bu viloyatning Kiti va Kajron tumanlarida 80 ta kachol omborlari qurilishi ekinchilik mahsulotlarini boshqarish orqali boshlangan. Qadrli ko'ruvchilar, bugungi xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Sog' omon qoling.